Bir qo'shig'i musofiri farmoyish bergan inog'amiz viloyati Taxordan fe'lan mamlakati Olmonga yashab yurgan do'stimiz Ahmadjonni farmoyishiga saf bo'ladi. Ahmadjonni inog'asi fe'lan mamlakat Turkiya Istanbul Zaytunburnodan Dovudjonni ham farmoyishi bor. Shaxsan mana shularni farmoyishiga saf bo'ldi. She'r bitgan aziz shoirimiz ham shoir Navjon Balxini she'rlaridan eshiting va lazzat oling aziz do'stlar. Surobjon oshiqni sesida ijro bo'ldi. Eshiting va sog' bo'ling. Musofir bo'p onajon, jonimdan bezor bo'ldim. Musofir bo'p onajon, jonimdan bezor bo'ldim. Bir musofir qo'shiq o'zim farmoyish berdim. Agar musofir bo'lsang, ona qadrin bilarsan. Agar musofir bo'lsang, ona qadrin bilarsan. Kecha u kunduz yig'lab, afsus qilib yurarsan. Ahmadjon aytadi, afsus qilib yurarsan. Mana shundoq toza-toza qo'shiqlarni farmoyish beraman desalaringiz, shoir Navidjon Balxi bilan ham tomos bo'lingizlar. Shoir Navidjon Balxi taqdim qiladi. Mamlakati Olmonga kecha kunduz yig'laydi. Mamlakati Olmonga kecha kunduz yig'laydi. Ahmadjon onam deb yurak bag'rin dog'laydi. Qassob qo'ylarni so'ysin, go'shti yog'idan to'ysin. Qassob qo'ylarni so'ysin, go'shti yog'idan to'ysin. Dovudjon ham musofir, qo'y eshitib xush bo'lsin. Damburani toriga, ko'zlani xumoriga, damburani toriga, ko'zlani xumoriga. Ahmaddin og'asi musofir Turkiyaga, Dovudjon ham musofir Turkiyani shahriga. Vatanimga yurardim kokillarimni tarab, vatanimga yurardim kokillarimni tarab. Kecha kunduz yig'layman ona aksizga qarab. Osiyoni o'rniga qarayman obro'yiga, Osiyoni o'rniga qarayman obro'yiga. Tez vaqtga boraman onajonim yoniga. Bu mamlakat Olmon ona meni qaritdi, bu mamlakat Olmon ona meni qaritdi. Ahmadjon o'g'lingiz dasbuxti sog'inibdi, Ahmadjon o'g'lingiz dasbuxti sog'inibdi. Chamanlarni ichidan gullar terib berarman, chamanlarni ichidan gullar terib berarman. Yoningizga borsam ona xizmatingizni qilarman. Musofirlik onajon bu o'g'lingizni qiynaydi, musofirlik onajon bu o'g'lingizni qiynaydi. Dovud yodiga tushsa Ahmadjon yig'laydi. Shoirim Navid Balxi doston qilib she'r bitgan, shoirim Navid Balxi doston qilib she'r bitgan. Ahmad bilan Dovudjon Navidga farmon etgan, Ahmad bilan Dovudjon bitgin deb farmon etgan. Seni o'zing nozdona, manga qilma bahona, seni o'zing nozdona, manga qilma bahona. Musofirlik dardi jonimga tegdi ona. Vatanimga onajon yoningizga bo'lib yurardim, vatanimga onajon sizni ko'rib yurardim. Musofir bo'lib Olmonga didoringizga zor bo'ldim. Olmon kelib onajon bexi pushaymon bo'ldim. Malla chaqiladi nos, Surob. Suhrobjon aytdi ovoz, mallacha qiladi noz. Suhrobjon aytdi ovoz, Xudodan tilagim shu, yoningizga borsam xalos. Onajoning qadrini uzoq bo'lsang bilarsan, onajoning qadrini uzoq bo'lsang bilarsan. O'lsam ham armonim yo'q, onamni ko'rsam deysan. Agar musofir bo'lsang ko'zga uyqu kelmaydi, agar musofir bo'lsang ko'zga uyqu kelmaydi. Onang yodingga tushsa ko'zingdan yosh turmaydi, onang yodingga tushsa ko'zdan yoshing turmaydi. Havoni yuzi changagandagir qoldim nanga, havoni yuzi changagandagir qoldim nanga. Musofir bo'lib yuribdi Ahmadjon Olmonga. Ikki darvoza qo'sha biriga urdim jo'sha, ikki darvoza qo'sha biriga urdim jo'sha. Yodimga kelib yuradi Taxorjonim hamisha. Kurlom o'tarni tayri har biri hayri hayri, kurlom o'tarni tayri har biri hayri hayri. Chakar urib yurardim Taxorjonga g'ayri, vatanimga pilla chakar urardim g'ayri. Oxir majbur bo'lmasam Olmonga kelmasdim, oxir majbur bo'lmasam Jarmaniga kelmasdim. Onajonim yonidan baxudo ayrilmasdim. Qizil gullar ochildi, sarnavisht molim bo'ldi. Qizil gullar ochildi, haqim ham molim bo'ldi. Olmon kelib onajon behijoyiz bildirdi. Ona yoniga bo'lsangiz ona qadrin bilinglar, ona yoniga bo'lsangiz ona qadrin bilinglar. Musofirlikni hech vaqt havas qilib kelmanglar, musofirlikni hech vaqt havas qilib kelmanglar. Musofirlar kechani yig'latib tang otadi, musofirlar kechani yig'latib tang otadi. Onasini aksini quchoqlayib yotadi. Shoirim Navid Balxi qalam olib she'r bitar, shoirim Navid Balxi qalam olib she'r bitar. Navidjonni she'ri musofirda yig'latar. Hamma g'am senga kelar agar musofir bo'lsang, hamma g'am senga kelar agar musofir bo'lsang. Dovudjon musofir bo'lsan ham qo'yiribsan, Turkiyani shoriga azob tortib yuribsan. Bir gapirib kulgining yuraklarni tilgining, bir gapirib kulgining yuraklarni tilgining. Xudojon musofirga nigahbon bo'lib yurgining. Ochilib gul so'lmasin, xoli kosa to'lmasin, ochilib gul so'lmasin, xoli kosa to'lmasin. Xudojon hech javonni musofir qilmasin. Fabrikani ichiga qizil qolin to'qiyman, fabrikani ichiga qizil qolin to'qiyman. Dilingdan gar bo'lmasa past dubora o'qiyman, Ahmadjon ishora qil past dubora o'qiyman. Cho'lga yuriydi kalos, menga qiladi ixlos, cho'lga yuriydi kalos, menga qiladi ixlos. Ahmad bilan Dovudjon sozingiz surga xalos. Qamchi dastasi baqam, osilma cho'riga qam. Qamchi dastasi baqam, osilma cho'riga qam. Shoirlikka qolganda Navijon boshqa raqam. She'r bitmoqqa qolganda Navijon boshqa raqam. Saylab saylab yurarman o'zim guli bexorda. Saylab saylab yurarman o'zim guli bexorda. Ahmadjon xabardor bo'l, xalos qildim sozni.